Assalomu alaykum, Fly Tube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 30 aprel 2024 yil. Ikkalasi sotiladi. Sizlarga bonuslar bo'lib ketdi. Ikkalasi narxi 100 dollar. Oldin uchgan, uchirgan, hozir boladek kaptarlar. Andijon Oltin ko'lda. Ikkalasi plus 4 ta juvonni qo'shib beraman deyapti. Aloqaga chiqinglar shu nomerga. Asror oshnamizdan bo'ladi. Jonalarda rasmi yo'qdi menda, lekin tashlab beradi. Xudo xolasa ko'paytirib olasizlar. Yoqqan bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. 100 dollar, lekin kami yo'q deyapti, bo'ladigani 100 dollar deyapti. Akalar, mana sizlarga hozir videoda qanaqa sifatli jo'natishni o'rgataman bilmaganlar uchun. Video tanladingiz. Videoda o'zi kirladi. Mana bunday qilsangiz 480. Ko'pchilikda mana oz visoki kassa o'tiribdi. Kimdadir mana bunday qilsa megabayt ozayadi, lekin o'ta past sanaqada keladi. Keyin shuning uchun oxirigacha borish kerak, keyin bitta gotov qiladi. Keyin shunday jo'natiladi, kelaveradi mana. Birozdan keyin men to'xtatib qo'ydim. Keyin mana shu yerdan bunday qilib turib Ahmadjon uz deb shunday istasanglar ikkita chiqdi. Mana o'z kanalim bo'ladi. Buni kanal bu. Bunisi gruppam bo'lar. Gruppaga o'zingizlar tashab sotsizlar ham bo'laveradi. Bunisi gruppa. Ikki o'ziga obuna bo'lsanglar bo'laveradi. Bu yerda o'zingizlar sotib olasizlar, bu yerda tomosha qilasizlar. YouTube'da hamma tushgan anaqamiz, shu yerga tushadi mana. Buni shuni kirib turib podlisa qilib qo'yasizlar. Podpisatsiya. Уже болдым. Манака видеоларыңыз болдым. Ама видеолар шуйда түшен. Үчімелер ам бар. Хамас бол. Мұны қарайлы. Майдан кеген не құтырып, YouTube-тен керіп көрсейлі болады маны. Ахмад Жаңызды YouTube-тен сәселер ам бар олады. Ош кеген не құтырып маны. Ahmadjon Ahmadjon Kirilcha deb yozsanglar chiqadi, Lotincha deb yozsa chiqmasligi mumkin. Mana bitta chiqsangizlar pustiz qilasizlar uni. Hamma gurup tashlayotganlar bor. Hozircha 196 ta.